Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilar. Tayyor biznes sotiladi. 1 metrli опалубка 1 metrga 2 metr, 60 ga 2 metr, keyin 1,5 metrlikdan to'rtta, ikkalasida ham 1 metrlikdan to'rtta bor. Ikkita боек i bor. Xo'sh, mana bolt gaykalari, съёмник lari, резьба ochadigan hammasidan bor. Kelishib qolsak, qozig'ini ham qo'shib beraveramiz. Bu 60likniki qozig'i. Mana ikkita burchagi bor. 60likniki mana ichkarida ikkita. Bu 1 metrlikniki. Mana 1,5 metrga 1 metr, 1ga 1 mana bu to'rtta. Bundan to'rtta, bundan to'rtta. 60likniki ham xuddi shunaqa. Состояние si yaxshi turibdi. Просто ishlatadigan odam bo'lmayapti hozir. Shunga sotiladi.